O'zbekiston Respublikasi jinoyat qonunchiligini takomillashtirish bugungi kunda sud huquq tizimi oldida turgan muhim vazifalardan biridir. Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi, Bosh prokuratura, vazirlik va idoralar mutasaddilari ishtirokida jinoyat va jinoyat qonunchiligini takomillashtirish konsepsiyasi loyihasini ishlab chiqishga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Mamlakatimiz sud huquq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad inson huquq va manfaatlarini himoya qilishdan iborat. Jinoyat va jinoyat protsessual qonunchiligini takomillashtirish konsepsiyasini ishlab chiqish bo'yicha bo'lib o'tgan bugungi davra suhbatida ham inson huquqlarini himoya qilishga qaratilgan bir qancha masalalar ko'rib chiqildi. 1994-yilning 22-sentyabrida O'zbekiston Respublikasining jinoyat va jinoyat protsessual kodekslari qabul qilingan edi. O'tgan 24 yil ichida hayot o'zgardi. Odamlarning yashash tarzi bo'lakcha tus oldi. Insonlarning qonunlarga bo'lgan hurmati oshdi. Shu sabab jinoyat qonunchiligini bugungi zamon talablariga nechog'lik mosligini qayta ko'rib chiqish zarurati kun tartibiga chiqdi. Poytaxtimizda huquq tartibot idoralari vakillari va xorijlik ekspertlar ishtirokida jinoyat va jinoyat protsessual qonunchiligini takomillashtirish konsepsiyasini ishlab chiqishga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar konsepsiya loyihasining mazmun mohiyati hamda asosiy vazifalarini muhokama qilishdi. Konsepsiyada asosiy e'tibor nimaga qaratilmoqda? Birinchidan, bu jinoyat va jinoyat protsessual qonunchiligini to'liq inventarizatsiyadan o'tkazish. Bu nima degani? Inventarizatsiyadan o'tkazish bu mazkur qonun normalarini umuman konstitutsiyaga, boshqa qonunlarga yoki o'sha qonunning ichidagi boshqa normalarga muvofiqligini tekshirib chiqish masalasi. Buning natijasi nima bo'ladi? Buning natijasi nomuvofiqliklar bartaraf etiladi yoki bo'lmasam ayrim normalar eskirgan, hozirgi zamon talablariga javob bermaydigan normalar kodeksdan chiqarib tashlanadi. Yildan yilga qonun hujjatlarining mazmun va sifatiga talab oshib bormoqda. Bu esa qonun ijodkorligi borasida rivojlangan davlatlar tajribasini o'rganishni taqozo etadi. Shu bois respublikamizda ushbu masalaga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ta'kidlash kerakki, qonunlarni yaratish, ularni takomillashtirishda boshqa davlatlarning tajribasini qiyosiy o'rganish va shu asosda amaldagi qonunchilikni me'yorga yetkazish uzoq tarixga borib taqaladi va bu amaliyot bugungi kunda ham muhim ahamiyatga ega. Qizg'in muzokaralarda xorijlik mutaxassislar ham o'z mulohazalarini bildirishdi. Bugungi bo'lib o'tgan bizning anjumanimiz haqiqatan ham juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan anjumanlardan bittasi bo'lib, bu yerda bizni hamkasblarimiz, xususan O'zbekiston sud tizimi va O'zbekiston prokuraturasidan turli xildagi vakillar kelgan holda O'zbekiston jinoyatchilik qonuniyat tizimi va sud tizimidagi bo'layotgan islohotlar, reformalar haqida bir o'rtoqlashmoqchimiz. Sud tizimini islohotlari bo'lib o'tar ekan, har qanday sud tizimi, adliya tizimi, huquq tizimi avvalambor inson huquqlarini himoya qilishga qaratilgan tizim bo'lishi kerak. Har bir normativ huquqiy hujjatning mazmunini uning vazifasi belgilab beradi. Konsepsiya loyihasining asosiy vazifalari quyidagilardan iborat bo'lishi ko'zda tutilgan. Rivojlanishning hozirgi bosqichidan jamiyatdagi ijtimoiy munosabatlardan kelib chiqib, qonunchilikdagi bo'shliqlarni bartaraf etish, unga yangi normalarni kiritish. Sud tergov faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, uni yuritishning soddalashtirilgan yangi shakllarini joriy etish, jinoyat ishlari yurituvida jamoatchilik ishtirokini kuchaytirish. Milliy qonunchilikning o'ziga xos xususiyatlarini inobatga olgan holda ilg'or xorijiy tajribani jinoyat va jinoyat protsessual qonunchiligiga uyg'unlashtirish, sud tergov faoliyatiga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng tatbiq etishni ta'minlash. Yana bir muhim jihat, 2018-2021 yillarda konsepsiya loyihasini ishlab chiqish va amalga oshirishda Bosh prokuratura asosiy ijrochi sifatida belgilangan. Bosh prokuraturada bu borada juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda, xususan ushbu loyihani ishlab chiqish jarayoniga ishchi guruh tuzilgan. Har bitta vazirlik, tegishli vazirlik va idoralardan ishchi guruhlar jalb qilingan. Davra suhbatini o'tkazishdan asosiy maqsad xalqaro ekspertlarning fikrlarini o'rganish. Shuningdek, mazkur loyihani ishlab chiqish jarayoniga oshkoralikni ta'minlash. Shuningdek, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni xalqaro keng jamiyatga targ'ib qilib ko'rsatishdan iboratdir. Xulosa o'rnida aytish joizki, xorij tajribasi va milliy qonunchiligimiz insonparvarlik qarashlarini birlashtirib hayotga joriy etish muhim masala. Shu asnoda konsepsiya loyihasi yangi tahrirdagi jinoyat va jinoyat protsessual kodekslarini ishlab chiqish rejaga kiritilgan. Jinoyat qonunchiligini takomillashtirish konsepsiyasining eng muhim natijasi qonun ustuvor va jazo muqarrarligi prinsipini hayotga tatbiq etishga erishish hisoblanadi.